Vivo X300 Pro dunyodagi eng zo'r kamera fonida obzor qilamiz. Jamshid hayratda. Bismillah. Ol qo'lingni, Jamshid o'zim ochaman. Komplektidan toza chexoli chiqargan. O'sha. Bitta kabeli, o'sha. 90 vatlik golovka chiqargan. O'sha. Telefonni dizaynini qara. Cho'tka ekanmi? Dados. Telefonga Dimensity eng kuchli protsessor joylashtirilgan. Dimensity 9500. Yomon bu. Kamerani qara kattaligini. Kallamdan ham katta-yu bu. Bu telefon Antutu'da dunyo reytingida 4-o'rinda egallaydi. 3.900.000 ball yig'adi. Qalay ekan Jamshid? PUBG o'ynasang, bemalol zavayvaychilda olasan. Bu telefonning kamerasi dunyodagi eng kuchli kamera fon hisoblanadi. 4K 120 fps, 8K 30 fpslarda video beradi. Kamerasining megapikseli bo'lsa 200 megapiksel, yorib yoradi. Chunki buni kamerasini Sony yetkazib beradi. Linzasini bo'lsa Ziston oladi. Xullas kalom, bitta fotoapparatga aylanadi telefon. Telefon 100x yaqinlashtirsa ham umuman sifat buzilmaydi. Telefonning kamerasiga o'zingizlar baho beringlar. Jamshid, sen nima deysan? Dados. Telefon suvda tagida ham rasmga olib qo'yadi. Chunki buni IP'si вообще ham kuchli. Telefonda displeyi LTPO AMOLED 120 Hz, 4,5 ming nit yorqinligi. Juda zo'rdachi bu. iPhone shunaqa rasmga ola oladimi, Jamshid? Qara buni sifati tiniqligini. Yomon ekanmi, Jamshid? Jim bo'l, Sardor akam eshitib qoladi. Jim bo'l deyapman. Akalar, bu telefonda Dados. kim bilan gaplashyapsan? Bermayapman. Alo, qo'ltig'oy. Yasayman yana bir marta Jamshidga telefon qilsang. Buzyapsan Jamshidni. Vaqsha telefon qilma qo'ltig'oy. Yo'qolib ket. Rostdan ham menga vaqsha telefon qilma qo'ltig'oy, tushundingmi? Men siz uchun qo'ltig'oydan kechdim. Siz men uchun nimalardan kechasiz, Sardor aka? Katta xolingdan kechaman. O'chir ovozingni, Jamshid ko'p gapiraverasan. Bu xoramini, kamchiliklarini gapirmadingiz, o'zim aytib beramanmi? Telefonni tovushi u darajada baland emas. Stereo bo'lsa ham maza qilib qo'shiq eshita olmaysizlar. Agar o'yin o'ynaydigan bo'lsanglar, telefon qizib, yonib bilan ketadi. Shunisini ham ayting-da, Sardor aka. Narxi ham juda qimmat. 6 kallasi bilan bir xil. Bu telefonning narxini bilmoqchi bo'lsanglar, katta xolamkiga yozing, xoram sho'rvaga yozing, vovullang, miyovlang, kommentda unaqa qiling deb asabiylar buzib o'tirmaymiz akalar. Bu telefonning hozirgi kundagi narxlari $915 dan $1100 Mix Mobile'da sotilyapti. Akalar, kimga kerak bo'lsa, faqat zakaz asosida olib kelamiz. Agar sizlarga haqiqiy kamerafon kerak bo'lsa, Mix Mobile Telegram kanaliga yozinglar, Jamshid o'z aloqaga chiqib, sizlarga yetkazib beradi.